Hammaga salom do'stlar. Bugun biz shaharimizning ikkinchi qismini olamiz. Video olib ko'rganimda uni video emas. Shu videoda men mana bu yerda molxona va shaxta qurgan edim. Hozir esa mana bu yerga katta molxona qurmoqchiman. Shuning uchun hozir videoni stop turaman. Do'stlar, hozir videoni stop turay. Xo'sh, mana do'stlar, mana bizning temizxonamiz ham tayyor. Eshigi katta edi. Endi esa bo'lsam bo'larmikin deb ana yerda katta shaxtaga o'tardik va u yerda Xaxir, Ruda va Nasrada ko'proq olib yangi galemlar yasash bo'ladi. Bu yerimiz hali kichkina, shuning uchun bu yerda yangi nima otsak bo'ladi, yangi qishloqcha otsak bo'ladi. Shuning uchun o'zimiz yoqqacha bitta ko'prik yasayman. Do'stlar, mana bu yerga men bitta ko'prik va mashaqqa chiqadigan yo'l qurdim. Demak, bitta shaxta qurib qo'ydim. Ko'pgina galemlar yasashni boshlaganimizda mana bu yerda ochib turib, oxirigacha borib qurib qo'yaman. Hozir bu yerga chiroq qo'yib qo'ysak yaxshiroq bo'ladi. Endi bu yerda aholilar uchun uy qurmoqchiman, ammo uni hozir quraman yoki keyingi qismda. Hozir qurib qo'yaman do'stlar, sizlar uchun. Mana hozir videoni stop qilib, mana shu yerda yana bitta ana bu yerdagi o'xshagan qishloqlar uchun yotoqxona yasaymiz. Videoni stop. Mana do'stlar, bu yerda jidalar uchun yotoqxona yasadim, ya'ni keyin tomini kichkina qo'yibman, shuning uchun keyingi qismda yoki mana shuni to'g'rilab olishim. Bu video tugadi. Keyingi qismda men mana bu yerga yoki mana bu yerga bitta bashня qurmoqchiman va yangi keyin o'zimiz bayrog'imizni yaratish uchun bitta ipakxona yasaymiz. Bu yerga yana bitta ferma va nima yasayman. Qo'y ferma va oddiy ferma yasab qo'yaman. Masalan, ipak ferma maniki yasasam, qo'y fermani maniki yoki maniki yasashim mumkin. Lekin bashnabekka yasasam, demak o'sha joyda yasayman. Keyin bu yer ham to'lgandan keyin bu yerga kaladigan deb managan sindiradigan joy ham quraman. Keyin bu yerga yana ko'prik qo'yib, bu yerda ham kattalashtirib, mana bu yerlarni o'tib turib, maygacha zashta bilan urib, bu yerga ham har xil narsalar quraman. Bu yerda bo'lar ko'p ekan, demak bu yerda biz ana bu yerda skeletga o'xshagan ishlashga bo'ladi, qo'lga o'rgatib. Bu yerda hozir mushuklar bor, ana oq mushuk.
ko'rmagan ekan bu yangi devor ko'rsatam mana. Bu beti sal jigarlagan ekan. Shuning uchun keyingi qismda ko'rishguncha do'stlar, xayr.